buxoro viloyatida ham yo'l transport hodisalarining oldini olish harakat ishtirokchilarining madaniyatini oshirishga qaratilgan ushbu yo'nalishda tadbirlar olib borilmoqda barcha hududlarda bo'lgani kabi buxoro viloyatida ham mahallabay ishlash davomida haydovchilarga tezlikni me'yordan oshirmaslik xavfsizlik kamardan foydalanish piyodalarga e'tiborli bo'lish transport vositasini o'z vaqtida texnik ko'rikdan o'tkazish muhimligi tushuntirilyapti fuqarolar velosipedlarni tegishli tartibda jihozlashlari tunda nur qaytaruvchi nimchalardan foydalanish yo'l harakati qoidalariga qat'iy amal qilish xususida ogohlantirildi qizil toifaga kiruvchi qoidabuzarlar alohida nazoratga olinib ular bilan yakka tartibda ish olib boriladi. buxoro tumani ichki ishlar bo'limi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakati xavfsizligi bo'limi va ushbu mahallaga biriktirilgan yo'l patrul xizmati inspektori mahallabay ishlashning afzalliklari borasida ishtirokchilarga tushuncha berishdi bundan tashqari mahalladagi maktabgacha ta'lim maskanlari avtomashina yuvish hamda ta'mirlash ustaxonalarida profilaktik tadbirlar o'tkazildi barcha qilinayotgan ishlardan maqsad yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlash